Qorbobo, voy, kela qolinglar. O'rin заказ qilgan bo'lsa kerak. Uzoq uzoq joylardan keldik. Voy, ovozam ja sovuqqina ekan, kuyovim ovoziga o'xshab. Kela qoling, kela, dasturxon tayyorlayapti, kelinglar. Yo'q, biz shu yerda o'tiramiz, sovg'ani berib ketamiz. Ay, siz xafa bo'lmang ovozingizni kuyovim ovoziga o'xshatganimga. O'zi chunki lo'q kuyovim bor, ishonasizmi? Mana shu qizimichi aytgan gapidan chizgan chizdan chiqmaydi. Любой narsani oldiradi qizim. Mana masalan, man tug'ilgan kun, mana qarang, mana bunaqa oldiga qaysi lo'q kuyov mana shunaqa narsani olib beradi. A, ayting, mana shunaqa, mana qarang, kuyov basharasi, man og'ayni, man mayon basharasiga o'xshaydi, to'g'risini aytsam. A, siz qorbobo emassiz-ku baribir, to'g'rimi? Voy, kuyov! Hazillashdim. Bu yangi yil hazili, kuyov. Jannatim qaynonam, qizingizni olib ketasizmi yo tashlab ketaymi?